Xullas. Yaxshimisizlar? Qanday? Karoch, Pastorovon, Samarqand viloyati Pastorovon tumani Chandrobod qishlog'i hammasiga salom. Karantinni yaxshi o'tkazib olinglar. Uydan chiqmasdan faqat. Karoch, bitta she'r. Koronavirus qayda yo'q. Koronavirus oyda yo'q. Nima uchun oyda yo'q? Chunki oydan foyda yo'q. Osmonda kelganda qora bulut. Koronavirus xavfli virus. Chanib ko'rsang bilasan, katta kelsang o'ylasan. Shuning uchun koronavirusdan ogoh bo'linglar. O'zim shu sohada yo'nalish olib boraman. Shu viruslar haqida maqolalar yozib turaman. Sizlar bilmaysizlar, endi internetga chiqarishni xohlayapman. Prosta ogoh bo'linglar, undan qutulish oson emas. Sog'aygan taqdirda ham organizmni 10 yil yo 5 yilda baribir öldür.